Ularga tashlang. Toppa to'g'ri. Toppa to'g'ri. Mana sizga ham ikkita machitimiz bor. Bizda machit keladi. Nimaning chiqib keladi? Nogironlikniki. Nimaning chiqib keladi? Qo'shmana qasin ham. Salomatlikniki. Videoga chiqqan opalarimiz. Pul talashadigan. Sizlar kimsizlar? Hozir Alimardon, Kadir. Qani Kadiringiz? Ketdim. Men sizga tavsiya beraman hozirki. Ishqatam bermayman. Oturgan joyingizda, oturgan joyingizda. Shu qilib ishlaydi. U ham bo'lsa bu ham ko'p. Xulosa qiling. Qani u jamg'armalar? Bozorda turgan bo'lsa, tutsin olib ketsin. Ular 200 ming olib ketmasa, men aytsin. Buni o'rniga tushmaydi. Men hokimman, men hokimman. Bittasiga pul. Onam kelib, endi onam berib qo'yibdi. Men endi yo'q. Bittasiga yetmasa xonani topib, men o'ylab qolib ketdim. Mana ismim. Mana ismim, ismimni chaqiraman, mana ismim. Hokimligimni bilmasdan kelganlar. Ham mayli dedim. Erta bahor deputatlar kengashida kechirim so'radingiz. Bir ayol kechirim so'radi shularning orqasidan. O'sha ayollar chiqsin. Natatsa bo'ladi. Mani. Rahim shafqatim shu oqila. Rotatsiya bo'lib boshqa bo'limga o'tib, 3 oylik sinov muddati bilan vaqtincha ish boshlaydi. Ularning ham oilasi bor, ha. Boshqa bo'limdan olib kelasiz. Qorolik bilan, bukateriya qani, moliya qani? Moliya qani? Moliyani chaqiring. Menga nechta video qo'yish kerak bo'lsa kirib o'rganing, ayolsiz, opa, o'rganing. O'rganing nechta video qo'yish, video kamera qo'yish kerak. O'rganing. Bo'ldi-da. İki madde hem Wi-Fi'ye çıkardım. Oldu da iki madde hem Wi-Fi'ye çıkardım. Kumaklı medisiyle kadınları. Muhtarım prezidentimiz oylularınızı iki de çırvalı açıp koydu. Halk norozu. Yana yam. Bana ne misal için içtimayı saha boyunca deputat var. Bana şey tek ilgim bana deputatlar haması geldi. Bir ronda sahasalarda kabul yok.
Birmonta soxar, shunaqa sharmanda garchilik holatiga kelgan. Mana shu bo'lib. Mana hozir bormi? Yana norozi qaysi aytiladi? Sherzodaga. Endi xirurgiyada bir ikki xirurgiyada ham bor. Xirurgiyada ham barog'onlik bor. Erkin aka kelyapsizmi? Erkin aka. Bas. Sizlar kechagi holatdagi sharmandachiligimiz biz mana hurmatli bo'lib mana shu tunda o'tib ketdi-da, hurmat hokimi bo'lib mana shu tunda o'tib ketdi-da. Farg'ona viloyati Hurmat tumanida suvchi tilini tayyorlayapti. Mana opalarimiz o'sha basharalar. Bu respublika sharmanda bo'ldi. Haligi o'tgan safar kengashda uzr so'ragan ayol ishlayaptimi, hojaga yotib ketdimi? Yosh katta, o'sha chiqsinlar. Yo'q, o'shami. O'sha ayol chiqsinlar, asha raddonda ishlaydi, shu o'tgan safar kechirib so'raydi. Deputat sifatida gapiring, gapiring, gapiring. Rustam aka, siz gapiring, Nuroniy. Domla siz gapiring, siz gapirsin. Chaqiring o'sha nima sanovar qo'ychi. Yo'q, chaqir. Rustam aka, endi gap mana qarang. Hurmat tumani Qizilqum. Men xalqdan kechirim so'radim. Sotib ko'tarishimiz kerak. Har bir sohada o'zgartirish qilishimiz kerak. Endi gap achiq-achiq bo'lsin. Men mana o'qiganman, ikkita diplomim bor. Men o'zimga kelganim yo'q, men kechirim so'radim. Rustam aka, mani ham g'ururim bor, mani ham nafsoniyatim bor. Men bo'lsam hatto yaxshi ishlayman. Vaqtida oilamni xabar olaman, farzandimni tarbiyalayman. Lekin vaqtida hozir oilamni xabar olganim yo'q. Shu tumanni ko'tarayotib yuribmanmi? Sog'lig'im ketyapti, umrim ketyapti. Yo'q, men shu xalqni ko'taraman deb kelganmanmi? Bular ham nohisoblar ham hisob qilish kerak-da, davlat boyligini olib, opa. Opa, to'g'ri. Ishdilar Nuroniy chaqirdi. Achchiq gapiring, achchiq gapiring. Ulug'bek gapiring, gapiring. Tarqating ijtimoiy tarmoqda. Yo'q, bo'ldi endi. Hammamizga ma'lum, mana shu yurt boshimiz bugungi kunda mana shu shifokorlarga bo'lgan e'tibor, hurmatni hech qachon ko'rmaganmiz Nuroniy. Lekin bu hurmatni suiiste'mol qilishlik bu xiyonat bo'lsa kerak. Avvalambor shariatga ham to'g'ri kelmaydi. Shariatda ham bu narsa qoralangan. Birovni norozi qilib olish uchun bu to'g'ri gap aytish kerak. Yeşil ağıdı, olgan daryoda paxta chopar mıdı, paxta terer mıdı, dalada yürer mıdı, davlatni oyligini olyapsan qilasan dedim, aytdilar mıdı? Shu yildan beri yurt boshimizga rahmat, dalaga chiqib edi, oppoq kiyib keladi. Nimaga endi fuqarolardan oyligini olyaptiku, nimaga pul olish kerak endi? Dilmurojon, oq libos qasamiyat qilgan bular, oq libos mana. Bugun sizni gapingizdan hammamizdan xulosa bugun qiladi. Mana bitta boshlik bugun o'zlari kelishib oladi. Qasam ichardim boshqalar bugun xulosa qiladi. Ikkinchi bu narsa men ishonaman bular. Yo'q, yo'q, domla xulosa kerak emas. Domla xulosa kerak emas. Istibosini talab qilamiz bularni. Qani haliga yosh katta ayol, hoj aka? Xonani hoj aka ogohlantirgan. U bo'ldi ogohlantirishdi, bu yo'q. Nimasi bo'yicha hali otadan hisobot so'radik, hisobot berdilaring. Bir chaqaloqning o'limini orqasidan norozi bo'lganligi orqasi kengashda ko'rildi. Xulosa qilish kerak edi-da, bularga yetib kelmaganda sizlar kelib biz hatto deputatlar oldida bo'ynimiz egildi. Hokim bizni tikka turgizib qo'ydi deb aytmagansiz-da, hoj aka? Yetib bormadi bularga. O'zi sharmanda bo'ldi. Zo'rmish, orqangda kim turibdi? Ayt. Mana prezidentni vakili keldi. Ayt. Zo'ring bo'lsa yoz. Yozman. Zo'ring bo'lsa yozman. Ha, prezidentni vakili menda. Mana aybim sanlar tushib qolib, pul olishing. Ben nazorat qilmaganligim uchun. Kesilen beri uxlaganim yo'q. O'zimni sovutolmayapman. O'zimni sovutib turibman. O'zimni sovutib kelganim shu. Kecha kelganda yonib ketdim. O'zini uyma. O'sha uchun Qadiringiz keldimi? Qadir kelgan bo'lsa, ana hozir ariza yozasiz. Ariza yozadi, boshqa bo'limlarga rotatsiya qilasiz. 3 oy sinov muddati bilan o'tib ishlasa ishlaydi. Bo'lmasa men endi xalqni to'xtatib olmayman. Bu olingan syomka video Furqat tumanida topildi. Furqat tumanida. Mani yozing, mani chizing. Ertaga 10 ta Furqatlik, endinga 100 ta Furqatlik kelib, onangizdan qutib chiqaradi. Men javob beraman shunga.
Hozir yaxshi bitta xulosa qiling-da. Uchinchi pulini oldingizmi, videosi bormi? Mana bir ikkita holat bor.